Assalomu alaykum. DT73 smartwatch haqida gaplashamiz. Smartwatchimizning pokovkasi, pokovkaning ichidan smartwatchimizning o'zi, mana. Zaryadlash uchun kabel, bezprovodnoy, magnitli bo'ladi. Yana bitta Milan remishok chiqadi, komplektdan o'zidan. Keyin instruksiya qog'ozi chiqadi. Smartwatchimizning o'ziga keladigan bo'lsak, ekran IPS, chetlari metal. Hop, ikkita knopka bilan jihozlangan. Bittasi bosadigan bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri sport rejimlariga kirib ketadi. Ikkinchisi smartwatchni o'chirib yoqish uchun. O'zi bilan birga keladigan Remishok Couch karbon dizaynda. Hop, smartwatchimizning orqa tarafida datchiklar joylashgan. O'ng tarafida mikrofon, chap tarafida ovoz uchun dinamik. Hop, tepadan pastga swipe qiladigan bo'lsak, holat qatorini ko'rishimiz mumkin. Batareyka, telefon ulangan yoki ulanmaganini, hafta kunlarini haqida ma'lumot olishimiz mumkin bo'ladi. Undan tashqari, yaxshi sozlash va musan nastroykaga kirib ketishimiz mumkin bo'ladi. Pastdan tepaga swipe qiladigan bo'lsak, to'g'ridan-to'g'ri menyuga kirishimiz mumkin bo'ladi mana. Xo'p, menyuni 5 xil ko'rinishi bor. Bu hozir listda turibdi. Ko'rinishi oson bo'lgani uchun, qulay bo'lgani uchun menyuga kirganimizda birinchi bo'lib telefon turadi. Telefonda gaplashish imkoniyati mavjud. Telefonda gaplashish uchun telefonimizni bluetooth sozlamalariga kirib, telefonni ulab olishimiz kerak bo'ladi. Hozir mana ulanmagan. Otkritni bosamiz, bluetooth yonadi. Mana yondi. Keyin telefonni telefonni bluetooth sozlamalariga kiramizda. Poisk beramiz mana. Watch audio deb topdi. Ulab olamiz. Ulandi. Endi bemalol telefonda gaplashishimiz mumkin bo'ladi. Mana. Telefonda gaplashishimiz mumkin bo'ladi. Oxirgi qilingan nomerlarni ko'rsatadi bu yerda. Keyingi bo'lim sabsheni. Telefonimizga pokovkaning orqa tarafida QR kod skaner qilib, o'zini maxsus ilovasi bor. Yuklab olganimizdan keyin soatga ilovaga ulaymiz. Keyin bildirishnomalarga telefon orqali ruxsat berganimizdan keyin telefonimizga kelayotgan har bitta xabarni telefon smartwatchga uzatib turadi. Smartwatch orqali kelayotgan xabarlardan xabardor bo'lib turishimiz mumkin bo'ladi. O'ziga 10 ta xabarni sig'dira oladi. 10 ta pamyat to'lgandan keyin yangi kelayotgan xabarni eski xabar ustiga yozib, eskilarini tozalab tura oladi. Xo'p, keyingi bo'lim kontakt. O'zimiz ko'p foydalanilgan kontaktni telefondagi ilova orqali smartwatchga kirgizib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. O'shanda smartwatch orqali ham bemalol o'zimizga kirgizib qo'ygan kontaktga telefon qilsak bo'ladi. Keyingi bo'limga keladigan bo'lsak, data, fitness ma'lumotli. Hop, kun davomida qancha qadam yurdik, qancha masofa yurdik, qancha kaloriya sarfladik, shulardan xabardor bo'lib tursak bo'ladi. Keyingi bo'lim trenirovka, sport rejimlari. O'zida 7 xil sporti bor. Sayr qilish, yugurish, velosport, badminton, basketbol, futbol, keyin arqonda sakrash. Shu sport rejimlardan foydalansak bo'ladi. Keyingi bo'lim yurak urishi va EKG. Qo'limizga to'g'ri joylashtirgan holatda yurak urishimizni o'lchasak bo'ladi. Keyingi bo'lim mana musiqaga kirib, masofadan turib telefonimizda ketayotgan musiqani boshqarsak bo'ladi. Keyingisiga o'tkazishimiz yoki oldingisiga qaytarishimiz yoki play yoki pauza. Hop, uyquni kuzatish funksiyasi bor. Sekundomer bo'lim. Ob-havo, mening QR kodim, WeChat yoki Alipay ilovalarini ulab qo'yib, to'lov qotganimizda shu programmadan foydalansak bo'ladi. Kalkulyator, telefonni qidirish funksiyasi ham bor. Bu yerda yana bitta ob-havo bor. Bu kunning ultrabinafsha va havo bosimini ko'rsatib turadi. O'pkani mashq qilish, massajor vibratsiya orqali ishlaydi. Stil menyu, menyuni ko'rinishini o'zgartirish. Bu yerda o'sha nastroyka, parol qo'yish, shunga o'xshash restart berish, qolgan nastroykalar telefon orqali boshqariladi. Telefonga programmani ulaganimizdan keyin vaqtni ham avtomatik ravishda to'g'rilaydi. Suv ishlaydimi degan savol bo'lishi mumkin. Ishlab chiqaruvchi o'zi suv ishlaydi deb bergan instruksiyada, lekin suvga tiqmagan ma'qul, sababi bu yerda dinamik mikrofon joylari ochiq, suv kirib ketish ehtimoli bor. Zaryadkani yetish vaqtiga keladigan bo'lsa, ishlab chiqaruvchi 5 kunda 5 kungacha ishlab bera oladi deb bergan, lekin bu ham o'zimizni qanaqa darajada ishlatishimizga bog'liq bo'ladi. Smartwatch ko'rinishi juda ham yaxshi, sifati yaxshi, bemalol tavsiya qilib
sotsanglar bo'ladi. Yaxshi tomoni, juda ham ko'p sifrblatlarni ilov orqali tekinga yuklasak bo'ladi. VRFit Pro da bunaqa funksiya yo'q. Ko'p to'g'ri sifrblatlari ko'p, lekin hammasi pulli. Bunda tekin.